Ha, bila buni bir tuk bormi? Bir Sarika. Oyoqda tuk bormi? Oyoqda tuk. Birinchi shart Sarika. Birinchi shart. Dezodorant yo'q-da, janob. Там уже ikkita xanjar qo'shdi. Og'izga tuxum solib o'tirasiz Tuxum ikkinchi yo'q, shartim. Mahmud aka. Bo'pti, ikkinchi shartim laganchaga suv qilasizda plastikmi, bitta dona kalitini tashlab olasiz og'zingizda 5 marta. 6, 7, 8, Uchinchi shartim ruchkani olasanda zapasi bilan tortib turib burunga urasan. Beshinchi shartim 25 ta urasiz. To'rtinchi shartim Assalomu alaykum. 20 ta bo'ldi. Manerga yurakcha chizasanda ichiga M yozasan. Assalomu alaykum. Beshinchi shartim yotasan, prям yotasan, siyasan tepaga qarab, potolokka tegish kerak. Hello. Mahmud o'zingni o'zing emasan. Yaxshimi? Похуй. Dunyo go'zali Ha. qani? Yaxshimi? Burnimga nima uraman? Pastasini uramanmi? Ha. 25 ta.